Assalomu alaykum. Men ismim Shahzod, familiyam Ro'zmetov. Shu Data o'quv markazida 910-guruhni bitiruvchisiman. SMM kursini chatib kelib qolganim, men boshda Shahzod Sobirovni taklifi bilan shu hamkorligimda maslahatlashib bir loyihani yuritganmiz. O'zi Darital Shows'ni. Shu vaqtda keyin Begistala Abdullayev taklif etdilar. Shu SMM kursida o'qib olsang, bilimingam oshadi. Keyin boshqa loyihalarni ham yuritib bilasan, deb shu vaqtda taklif bo'ldi. Men yordam berdilar, shu vaqtda meni grubi aytganda poddeshka etdilar. O'zi men, meni soham o'zi drama aktyori. Men o'zi aktyorman. Shu gaplash, tushuntirish menda balkim shu narsani yaxshiroq bilgandilar, shuning uchun taklif qilgandilar balkim. Sabab ular obzor formatında iş yürütüşü için ben teklif kıldılar şunun için. Tabi oldum. SMM kursunda ustazım Babur Bekbergenov buldular. SMM'de novlığı, sohalada işletilişi, bizneslerde novu yeçimini top verişi. Kullas SMM novlığını şu Babur Bek'ten örgeni bulduk. Şimdi bizlere ikinci ayında rastlanan matkanız deyin proyekt kıdırış mevzusu var ilgen. Şu taşal koyulga her kim özüne, her kim özü gepleşişi gerek, özü pulundan gaplashishi kerak, ishini qilib berishi kerak. Bizga o'rgatilgan, kerak bo'lsa bir oyini mut yuritib ber. O'zingni, ishingni ko'rsatib bil boshda. Keyin sen undan pul so'rashi mumkin bo'ladi. Shunga loyiqlikni isbotlab ber degan narsani o'rgatganlar bizlar aytganlar. Endi qiyin bo'lgan, aytganingizdek. Endi SMMchi birinchi loyihani olish uchun biznes egasi bilan gaplashishga borgan vaqtimda har xil gap-so'zlar bo'ladi, har xil ruhiy bosim bo'ladi. Biz SMM chiqdi. Şu ruhiy bosimni aldindan bilish kerakki, sinib qolmaslik uchun o'zini tayyorlab borish kerak. Shuning uchun gap so'z bo'lganda, men nodib javob beraman degan narsaga aldindan tayyorlanib borish kerak. O'zini ochiq gapini, o'zini taklifini, SMM paketlarini o'zi bilib turib keyin borsa-g'ana, menimcha dovdirab qolmaydi, aptirab qolmaydi. Aldindan tayyorlanib borish kerak, hamdasa nisbatan o'zini ishonchi balandroq bo'lishi kerak. Shu narsani maqsad bergan bo'lar edim. Darsda bizlar o'rgatilgan yani aytib o'tganimdan achcha gapingizni, barchak biznes paketingizni aldindan tayyorlab borishlaringiz kerak degan narsa o'rgatilgan. Endi SMMchikni o'zi suqonoq bo'lishi kerak, kreativ bo'lishi kerak, muomalada bo'lishi kerak degan narsalar ham o'rgatilgan va bu narsalar ham bog'liq. Libo'y inson, har qanday inson va birinchi uchrashuvda sinab ko'radi. Asabini deb ko'radi, ejashib ko'radi. Agarda o'zini yarasi javob qaytarsa, ishlashmaydi. Yaxshi-yaxshi deb tursa, normal muomala qilib tursa, balkim sinovdan o'tsa, keyinchalik yaxshi muomala qilib, ishi yaxshi davom etib ketishi mumkin. Birinchi loyihani, kursni 2 oyinda oldim. Uni ham olishima Boburbek sababchi bo'ldilar. Unga chiqqanlar, obzorchi so'rab chiqqanlar. Obzorchi masalasida men tavsiya etganlar, shunda meni biznes egasi bilan uchrashtirib berganlar. Shu orqali hozir ham shu loyihani yuritib kelyapmiz. Ha, bu biznes oyoq kiyim, erkaklar kiyimlari bilan bog'liq edi. Kiyimlar, oyoq kiyimlar, xullas shunday do'kon edi. 8 blok savdo bo'limida. Bu yerda bizning kelishuvimiz bunday bo'lgan, har kuni video post tushishi kerak bo'lgan. Endi men bu yerda hali yaxshi tushmayman. Proyekt bo'lsa bo'ldi, oldim deb turib kelishib olganmiz. Har kuni ishlashga kelishganmiz. Shuning uchun turibdi hozir ham. Adaptatsiya, ya'ni moslashib olishim qiyin bo'ldi boshqa loyihalarni yuritishda. Muhitini, egasi bilan muomalada shu narsalarni qiyin bo'ldi. Bir 2 haftadan qiyin bo'ldi, keyin o'rganib ketdik. Birinchi ishimizda 1.5 milliondan kelishganmiz. Endi hozir tushunib yetish bo'yicha kamroq ekan u. 1.5 million evazini biza do'konimda bor narsalarni imkon boricha Xorazm auditoriyasini yoritib berishi, target qilish, brendni targ'ib qilish, jalb qilish, ularga tushuntirib berish, sotuvni oshirish shu narsalar bo'yicha men yordam berib bildim deb o'ylayman. Biznes egasi davolni rozi. Yo'q, hozir sal o'sgan. Ikkinchi loyihamiz, uni $200 gaplashganmiz. 10 dona video post, keyin 15 dona stories, keyin 5 dona rasm. Ularga Viber berdik, tanlov berdik. Tanlov berdik, xullas $300lik tanlov berdik, keyin $2000lik tanlov berdik. Farqlab berdik. Boshlanishida birinchi oyinda shu $200 ishlatib ko'rayotgani, keyin agar yaxshi bo'lsa, keyin orqasini ishlashamiz dedilar. Hozircha qilib turgan ishimizdan, turgan narsamizdan ular kutilgan narsadan ham yaxshiroqini berib bildik, sabab bu o'zlarini bilinib turadi muomalasidan, munosabatidan. Birinchi loyihani bir o'zim ishlayman, ikkinchi loyihani endi nisbatan komanda desak bo'ladi. Bir kamerachi bola bilan hamkorlikda ishlaymiz. Operator bilan. Datadan tashqari menda o'zi ish o'qadi. Men o'zi instagramdan avval teatrda ishlaganman.
insa girgandan keyin yerdan ketishga majbur bo'lganman. Keyin datada yurgan industriyaga vaqtimizda ish yo'q edi. Men hozir 3-kursni bitirdim. Yo'nalishim madaniyat boshqaruv, ya'ni management. Endi 4-kurs bo'ldim. Yo'q, yo'q, hali vaqt bermaydi. Sababi biz SMN'da o'qigan proyektlarimizda kelish ko'pmiz. Bu yerda satina kelishmaganmizda, misol uchun palondan palonacha yurimiz, deb kelishmaganmiz. Biz shu kuni shu narsa tushadi. Siyomkasini misol uchun 2 gün oldin qilib qo'yasizmi? Ishqalni qilib qo'yasizmi, bu farqi yo'q. O'zimizga qulay qilib ishlab turibmiz. Muhimi Instagram profilina vaqtinda post tushadi. Maqsadim endi bize shu reklama bo'yicha o'qidim. Shu bo'yicha ishlab turibman. Menimcha buni yanada rivojlantirsa, misol hozir faqat SMM chiqib bo'libmas, marketing agentsiya sifatida katta jamoa bilan professionallar bilan ishlashni yo'lga qo'yish maqsadim bor. Faqat kichkina misol biznes egalari bilan emas, katta-katta kompaniyalar bilan ham ishlashish niyatim bor. Ularga o'zingiz bilasiz, professional ishlash kerak ular uchun. Shuning uchun professional jamoani yig'ib, katta ish niyat bor, xudo xolasa.